Yo, bitta urib qo'yganiga bitta boshli Sparkni beraveradimi, o'ylab gapirsin. Qizil u. Ha, yo, senga emas, orqamda. Ha, yo'q, Spark qancha turishini bilasanmi o'zi? Yo, bozorda ishlasa o'zi oyliga. Jinni bo'lib qolganmisan, qizilu, uchib o'tamanmi? Ha, yo'q. Ha! Ko'cha senikimi? Onangni. Ha, aka, akamjonim, nima bo'lyapti? Iltimos, shoshilayotgandik, iltimos. Qayerga shoshilyapsiz? Ha, boradigan joyimiz bor. Qarang, qizilmi? Qizil, xo'p. Nima qilib qo'y, qop-qora qilib qo'yaman. Ha, косой mi, ko'zing ko'rmaymi? Глазной misan, ha? Menga qara, qanaqa mashina bu? Скорый mi? Ya пожарный suv tepadigan qani tomida? Nima shoshilasan? Odammisan, o'lik yo'qmi mashinangda? Menga qara, o'zingni bosib ol, tushundingmi? Hop, aka, Qizil, bosib oling. Yam yashilda yurgin, tushundingmi? Hop, aka. Urib qoraming chiqarib yuboraman. Odam bo'lmaysan qaytib. Bir umr nogiron bo'lib qolasan, tushundingmi? Asabimni buzma. Hammangni uraman butun svetoforda, tushundingmi? Hop, aka. Oyoqqa turgizmagin meni, tushundingmi? Hop, hop, aka. Yam yashil bo'lganda yurgin, tushundingmi? Hop, hop. Asabimni buzma. Hozir men ketaman, signalingni ustaga borib chiqarib bo'shatib tashlang, tushundingmi? Hop. O'zingni bosgin, menga qara, tushundingmi? Hop, aka. Ya, da.